Gulixon. Hala bay. Kecha internetda bir qiziqarli ma'lumotni o'qib oldim. Qanaqa ma'lumot ekan? Odamlarimizni be'etvorligi sababli bir kunda millionlab kilovatt elektr energiya isrof bo'layotgan ekan. Ha, rostdan ham bo'lishi mumkin. Bekorga isrof qilib, yoqib, nima keragi bor ekan deyman-da. Tejamkorlik deganda biz boshqa narsalarni tushunamizmi? Negadir o'sha tokni, suvni tejashni ba'zida unutib qo'yamiz. Uydan chiqayotganda chiroqlarni o'chirib, elektr energiyasiga bir qarab qo'ysak, o'zimizga foyda-ku. Bu ham har doim boqiy emas-ku, bir kun tugab qolishi mumkin. Ha. Odamlarga ham xayronsan. Ana İş vaktimiz ham nihoyasiga yetib qolibdi-ku. Yuring, xohlasangiz yo'l-yo'lakay uyingizga tashlab o'taman. Kecha ham ba'zi bir qilmagan ishlarim qolgandi. Bugun yana chala qoldirsam, ertaga o'zimga qiyin bo'lib qoladi. Siz ishingizni tugatib sekin borarsiz. Mayli, men boray. Mayli, yaxshi yetib oling. Voy. Kompyuterni yonib qoldiribdilarmi? Doim shu ahvol. Hozirgina elektr energiyasini tejash haqida gapirdilar u doimgidek kompyuterni yonib qoldirganlar. Bu qanaqasi? Ertaga kelgunimizgacha qancha tok sarf bo'ladi bu yerda?